Hammaga assalomu alaykum, hurmatli Mobile Boss kanali obunachilari. Bugun sizlar bilan ishlatilgan BU iPhone narxlari va undan tashqari Android narxlarini birma-bir sizlarga tanishtirib o'taman. Ismim Hasanboy. Bugun operator kelmaganligi uchun o'zim operatorlik qilyapman. Qo'ldan kelgancha videoga baho berasizlar. Unaqa bo'lsa ketdik. iPhone 17 Pro Max dan boshlaymiz. 17 Pro Max'larimizni ikkinchi qo'l 256 va 512 taliklari keldi. Ma'lumot o'rnida yom qistlari 95 dan 100 gacha bo'ladi. 256 taliklarining narx navosi quyidagicha bo'ladi. Ya'ni $1200 dan $1250 gacha. 512 taliklarining narxi esa $1300 dan $1500, $1400 gacha. Ya'ni holatiga qarab. Undan tashqari 16 Pro Max, 15 Pro Max'larimiz bor. 16 Pro Max'larimizning narxi $1000gacha. 15 Pro Max'larimizning narxi esa $800gacha. Ya'ni holatiga qarab, yom qistlariga qarab 85 dan 83 dan 99 gacha bor. Mana bu vitrinamizda turgan, bu shunchaki bitta obrazes. Biza asosiy telefonni sizlarga dokument korobkalik Telegramdan menga yozsalaringiz, video qilib tashlab beraman. Sizlarga ma'qul kelsa narxini o'zaro kelishamiz. Zaklad o'rnida boshiga 100 ming so'm tashlab berasiz. 17 Pro Max, 16 Pro Max, 15 qaysini olishingizdan qat'iy nazar. Viloyatdan bo'lsangiz, boshqa joydan bo'lsangiz bemalol 100 ming so'm tashlab berasiz, qaysi tumandan bo'lishingizdan qat'iy nazar. Men sizga telefonni yetkazib berganimdan keyin qolgan summani yana menga tashlab berasiz. Qani ketdik, davom etamiz. 14 Pro Max'larimizga to'xtaldik. 14 Pro Max'larimizning narxi ma'lumot o'rnida hozirgi kecha kunduzda $650, $680, $700gacha. Bu ham xuddi 85 dan 95 yong'isgacha bo'ladi. Radnoy restavratsiya bo'lmaydi. 13 Pro Max'larimizning narxi, 13 Pro Max'larimiz $550, $580gacha. 12 Pro Max'larimiz $450gacha. Ranglariga to'xtaladigan bo'lsak, qora, oq, gold, ko'k hamma ranglari bor. Endi kichkina modellarga to'xtalamiz. 13 Pro modellarimiz, 13 Prolarimiz $450, $480gacha bo'ladi. Bu ham holatiga qarab albatta. 12 Prolarimiz $350gacha. iPhone 12larning o'zi bular ham $300, $320gacha holatiga qarab, 128 64 pametiga qarab. Jumlada pamet qaraladi. 12 Pro, 13 Prolarda minimal pamit 128 talik bo'ladi. 11larimiz endi dehqonchilik bo'lib ketdi. Bu yog'i 2,5 million so'mdan 3,5 million so'mgacha bo'lib ketdi. Bundan tashqari 24, 25, 23, 22, 21 ultralarimiz bor. Bular esa mana 25 dan boshlasak 25larimizning narxi $800gacha, 24larimizning narxi $700gacha, 23larning narxi hozirgi kecha kunda $500 dan $600gacha. 12 to'yist uzr kechirasizlar. Texnik nosozlik deb aytadiki. 22 ultralarimizning narxi hozirgi kecha kunduzda $450, $480gacha, hatto $400ga ham topib beramiz. 370, 380, $350gacha 21 ultra. Kichkina modellari bor. Gaming phone izlaganlar uchun Infinix dan, Redmi dan, Poco dan hamma modellar bor. Bemalol menga yozsangiz Mobile Boss'ga pastda описаниеda va yoki kommentariyaga kirsangiz telefon raqamimni qo'yaman. Shu telefon raqamimni saqlanib qilib olasizlar. Bemalol Telegramdan menga bog'lanasizlar. Bizning manzilimiz Samarqand shahar, Mirzo Ulug'bek ko'chasi, ya'ni samarqandliklar tilida Pavorot deyiladi. Mobile Center binosida Mobile Boss do'koni. Do'konimizda har xil assortimentlar, undan tashqari naushniklar, AirPods Max'larning originali, lyuks kopiyasi birga biri. Undan tashqari juda ko'pchilik zaryadka tanlaganda qiynaladi. Mana zaryadkalarni S24, 23, 25, 26 ultralarga original zaryadka 45 vatlik va kabellari bilan. Undan tashqari yaqinlashtirib o'taman. Mana iPhone 15 Pro Max'dan to 17 Pro Max'gacha %100 original zaryadchilarimiz. Bularni ham chiroyli narxda qilib beramiz. MagSafe chexol so'raganlar va bolajonlar uchun mana bunaqa sovuqlar so'raganlar, bemalol sovuqlar ham bor. Mana Delong firmasidan sportsmen aka-ukalarimiz uchun bemalol bir hafta 10 kungacha boradigan, yurak pulsini o'lchaydi, qonni o'lchaydi. Oddiy, o'zimiz joylari tilda qilib aytganda bir 10 dan ziyod funksiyasi bor. Hattoki mana suvdan ham ishlaykan. Oy. Nima deyapti bu bolalar? Mana naushniklarimiz, simli naushnik xohlagan aka-ukalarimiz uchun pon simli naushniklar. Bulardan tashqari mana silikon chexollar, pitaka chexollar barchasidan mavjud. Bemalol sizlarga qaysi nima kerak bo'lsa, mana sekin ko'rsatib o'taman. Zaryadchilar, boshqasi, naushnik va mana qimmat chexollar, keyin planshet so'raganlar, Redmi planshet so'raganlar, keyin mana birga bir lyuks kopiya iPhone 17 Pro Max planshetlar so'raganlar, hammasidan bor. Infinix telefonlarimiz yangi. Ularga bitta alohida video qilamiz. Endi video davomida shunchaki ko'rsatib o'tyapman. Planshetlar yana mana A9, S10 FE qimmat planshetlar,
0716 dan tortib bemalol 57 gacha bor. iPhone'larning ham xuddi yangilari bor. Poco'lar, mana GT'lar. Do'stlar, video sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, bir dona like bosib qo'yasizlar. Ma'qul kelmagan bo'lsa, dislike. Biz endi xafa bo'lmaymiz. Chunki chisti sizlar uchun o'zimiz jaydari tilda mana obzorlarni chiqaramiz. Endi operator kelsa, sekin-sekin telefonlarni kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Telefonlarni obzorlarini chiqaramiz va sizlar qaysi telefonni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, yana bir marta takrorlab o'taman, kommentariyaga yoki opisiyaga kirsa telefon raqamim turgan bo'ladi. Telefon raqamimni saqlanib qilib olasiz, Telegramdan menga yozasiz. Aka, menga mana bu telefon kerak. Mana shu telefonni olmoqchiman. O'sha telefonni alohida sizga video qilib tashlab beraman. Misol tariqasida mana bu iPhone 13 Pro Max yoqib sizga shu videoni telefon ichine olaman, tanlab tayyorlab beraman. Korobka dokumenti bilan ma'lumotlarda SIM ro'yxatdan o'tgan bo'ladi. Narxini kelishamiz. Kelishganimizdan keyin sizga Mobile Boss do'konidan bitta stiklo, bitta chexol, undan tashqari bitta original mana bu ANS naushnik deydimi, hozirgi yosh bolalar. Ana shu ANS naushnikdan bonus qilib beramiz va yetib borgandan keyingina pulni berasiz. Ma'lumotimiz foydali bo'lgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lasiz va bu videoni iPhone tanlolmaydigan do'stlaringizga yuborib qo'yasizlar.